Mendan o'g'irlamayapsanmi hech nimani? Yo'q, sendan bir ikkita narsalarni oldim, kerakli gaplarni. Jigariddin. O'rtoq, assalomu alaykum. O'rtoq, yaxshimisan? O'lat, nima gap? Charchabsan? Rahmat. Yoshligingda kim bo'lishni orzu qilgansan? San'atkor, sen bilan bo'lishni xohlaganman musiqa darsida. To'g'ri, billah shunday yetardi endi u yoshlikda orzu. Xo'p, hozir kim bo'lib ishlayapsan? Hozir Vayner dedim. Bloger. Nima bloger qizyapsan? Hozirgi kunda ikkita proyekt bor. Birinchisi yumor sohasida, epizod jamoasi bilan o'zimni to'yga jo'ralardan intervyu olaman. Faqat kuyov jo'ralardan. Mendan o'g'irlamayapsanmi hech nimani? Yo'q, sendan bir ikkita narsalarni oldim, kerakli gaplarni. Sen uchun do'st bir so'z bilan kim? Ota-ona. Xudoni eslatib turadigan odamlar-da. To'g'ri yur deb. Xo'p, oxirgi marta qimmatbaho nima podarka qilding? Tushunasam, odamlarga bugun mashina sovg'a qildim. Bizga ham Endi qimmat emas-u, bugun sovg'a qildim. nima mashina sir bo'lmasa? Labo. Labo ham bitta pochka tursa kerak. Shunga yaqin. Sen uchun pul qulmi yo xo'jayin? Qul. Seni kuzatayotgan, taniyotgan yoshliga maslahat, orzuligi orzu bo'lib qolmasligi uchun nima harakat qilishligi kerak? Faqat olg'a. Hech kimga gapiga qaramasdan, birov maslahat bersin deb borsang, noto'g'ri maslahatlar beradi-yu. Faqat eshitish kerak emas, faqat o'zini fikri. Shu joyi sizni reklamangiz ketishi mumkin edi. Siz yoshligingizda kim bo'lishni orzu qilgansiz? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Podpiska bo'lishni unutmanglar. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Shu joyda siz nimani orzu qilgansiz? Menmi? Yoshligingizda. Men keyin aytaman.